Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan nonushtaga juda ham tez tayyor bo'ladigan ladoshka pishiramiz. Ishimizni idishimizga bitta tuxum chaqib, 4-5 qoshiq shakar solib, uni atalab olishdan boshlaymiz. Birlashgan massamizga bir chimdim tuz solib, yana 4-5 marta aralashtirib olamiz. Uni ustidan bir pila qatig'imizni solib, tuxum bilan birlashtirib, ustidan bir choy qoshiq soda solamiz. Sodani ham qatiq bilan birlashtirib 3-4 marta aralashtirib olib, massamiz ko'pirib chiqquncha 12-13 minutga chetga olib qo'yamiz. Ko'pirib chiqqan tuxumli qatiqli massamizni ustiga ozgina-ozginadan un solib, uni quyuqroq xamir holatiga keltirib olamiz. Sqvorodkani qizdirib, unga ozgina yog' solamiz. Qizib turgan sqvorodkamizga bir qoshiqdan massamizni solib, uni o'rta olovdan pastroq olovda ikki tomonlama qizartirib qovurib olamiz. Olov balon bo'lib ketmasligiga e'tibor berib turishimiz kerak. Agar olov balon bo'lsa, ladoshkamizni ustiga qizarib, chipishmay qoladi. Tayyor bo'lgan ladoshkalarimizni ko'pchaga ko'tarib olib, qolganlarini ham xuddi shu tarzda pishirib olamiz. Ladoshkalarimiz tayyor bo'ldi. Uni o'rtalari ishib chiqqanini ko'rsatish uchun sizlarga bittasini o'rtasidan bo'lib ko'rsataman. Tabga ko'ra ladoshkalarning ustiga saxrni pudra sepib, chiroyli qilib stolga tortsak bo'ladi. Juda ham mazali va tez tayyor bo'ladigan ladoshkalarimiz tayyor. Video sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Keyingi videolargacha ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.